Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar va hamkorlar, xush kelibsiz Qoraqalpog'iston Respublikasidagi Believer kompaniyasining navbatdagi rasmiy taqdimotiga. Believer kompaniyasi Yaponiyaning eng ir ishlab chiqaruvchi korporatsiyalaridan biri, Shiseido Seiko korporatsiyasi bilan 49 yillik shartnoma tikarinda o'z jumisini boshladi. Bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasida Believer kompaniyasining 5-chi hafta bonusi topshirilmoqda azizlar. Inson organizmi sog'lom bo'lishi uchun kuniga 1 gramdan 2 gramgacha kalsiy talab qiladi. Believer kompaniyasi tomonidan sizga taqdim etilayotgan faol marjon kalsiysi esa 100% tabiiy mahsulot bo'lib, 97% ga organizmga so'rilish xususiyatiga ega. Tayyor turing, hozir 7-chi mahsulot bor. Haqiqatan ham bomba mahsulot do'stlar. Aynan Qoraqalpoq komandasi butun respublika bo'yicha 1-chi o'rindagi komanda hisoblanadi. Bizning mahsulotimizni ichmagan 60 yoshdagilar, birortangiz chiqing, tuflimi yechib beraman agar kablogda chiqsangiz. Qani kim chiqa oladi? Bormi? Bugungi kuningizni eslab qoling va bugungi berilgan imtiyozlar sizning hayotingizni avvalambor Alloh sababchi bo'lib, mana shu imkoniyatdan foydalanib, avtobonuslar olishingizni chin yurakdan tilab qolaman do'stlar. Qoraqalpog'iston Respublikasining oltin komanda lideri Ajniyazova Dilaramxon. Bu avtobonus, bu mening suyukli komandamning jengisi. Butkul Nukus komandaning jengisi deb o'ylayman. Agar sizning aniq maqsadingiz bo'lsa, aniq so'm maqsadga yetsaman desangiz, Believer kompaniyasiga keling. Bu yerda sonday darajada ustozlar bor. Albatta sizning maqsadingizga yetkazadi. Ham mening buning dalili.